Құрметті тыңдаушылар, бүгін біз Milli Ғоя Өзбекстанның жобалаш стратегиясы фанының нәрбаттағы машғалатына барышқа әрекет қыламыз. Бүгін біз сіз білен глобалашу жарайларында мапкураны имитіні шәкілдендіріш вазифалары, мапкураны фаулет, Milli Ғоя әмінгі ашқыш васта сұфатта деген маузыны ярышқа әрекет қыламыз. Үшбу маузыны ярышқа biz albatta jahon tajribasiga tayangan holda sizga ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Birinchidan, ummaning globallashuv tushunchasi nima degan savol hammamizni qiziqtiradi. Globallashuv to'g'risida yagona bir to'xtamga kelingan ta'rif yo'q. Tufayli uning bir qancha ta'riflari mavjud. Masalan, aytiladi, kimdir globallashuvni obyektiv qonuniyat asosan rivojlanayotgan jahon tafakkuri tarzida tushunsa, yana kimdir mustamlakachilikni yangicha shaklda tiklanishga urinish deb baholamoqda. Mening nazarimda bu yerda turli tuman tariflarga qaramasdan bugun globallashuv dunyoda juda keskin rivojlanib bormoqda. Mana yaqinda biz bunaqa tashkilotning millik sammitda dünyadaki muammolar silsilasini ro'yxatini berganda 8 ga yaqin globallashuv jarayonlarini keltirilgan. Birinchidan urush va tinchlik muammosi. Bu global muammoga aylanmoqda. Ikkinchi diniy ekstremizm va terrorizm muammosi. Uchinchi eng muhim bir ocharchilik muammosi. Bu ham globallashuv bo'layotganligini biz e'tirof etishimiz lozim. Keyingi masala bu har holda hamma davlatlarga qalbdir o'ylaymiz, ya'ni bu ekologik muammo. Keyingi masala, biz xohlaymizmi yo'qmi bu narsani ham e'tirof etishimiz kerak. Qaysiki O'zbekistonda bu muammo bo'lmaganligi tufayli biz buni nazardan chetda chiqarishimiz kerak emas. Bu chorasavatlik. Bu muammo juda katta bir global muammoga aylanib ketmoqda. Keyingi bir muammo bu hammamizga ma'lumki suv tanqisligi, ya'ni ichimlik suvi. Bu katta muammoga aylanib bormoqda. Bu ham global muammolardan biri deb tushunishimiz kerak. Vaholanki yer yuzidagi agar suv zaxirasini 100% desak, shundan bor yo'g'i 2-2.5% faqatgina ichimlik suviga to'g'ri keladi. Shu ma'noda men ilmiy adabiyotlarni varaqlaganda fransuz olimi va tadqiqotchisi adibi Bandelin umuman globallashuvga bergan ta'rifi naqadar to'g'ri ekanligiga iymon keltirishimiz to'g'ri keladi. Birinchidan qarang, bu nima deydi? Globallashuv deydi, globallashuv doimiy davom etuvchi tarixiy jarayon deydi. Qarang, bu bir kunda paydo bo'lmaydi. Suv tanqisligi bir kunda bo'lgani yo'q. Aholining ko'payishi, ekin-tikinning kengayishi, suvga bo'lgan insonlarning umuman ehtiyoji ortishi natijasida suv tanqisiga bu global muammoga aylanyapti. Yoki qarang, bugun biz atmosferani o'rganishimiz kerak. Raketalarni ketma-ket uchirishi sababi bugungi kunda osmon tuynugida paydo bo'lgan o'ziga xos bo'lmagan bir tushuncha sifatida, ya'ni o'sha quyoshni to'g'ridan to'g'rishi bu ham global muammolardan biriga aylanyapti. Bu ham o'sha tarixiy jarayon. Ikkinchi eng nima bo'lgan narsa globallashuv jahonning gomogenlashuv va uyushqilashuv jarayoni deb u ta'rif beradi. Uchinchidan globallashuv milliy chegaralarning yurib ketish jarayoni deb ta'rif berganligi naqadar to'g'ri. Chunki bugungi kunda muammolarning shunaqa ko'pligi chegara bilmaydi. Mana masalan bugungi kunda oddiy judayam zamonga mos keladigan bir narsa bu global muammoga aylanyapti. Bu virus masalasi. Bu ham globallashuv bir jarayoni deb tushunishimiz lozim. Keyingi masala sifatida biz globallashuvning ikki asosiy xususiyatini ajratib ko'rsatishni maqsadga muvofiq qilib bilamiz. Birinchidan progressiv, ya'ni ijobiy. Ikkinchisi reaksion, salbiy. Bular ijobiyga nima kiradi? Ilm fan yutuqlari, madaniyatlar va sivilizatsiyalarning almashuvi, informatsion xabardorlik, iqtisodiy taraqqiyot yutuqlari va insoniyat yaxshiligini va hokazolarni biz nima deymiz ijobiy deb kirishimiz mumkin.
İkinci mesele bu reaksiyonsal bir yani olmavi madde. Yani hakiki sarsma, makulavi tecavüz ve ahbarat kurucu, demokrati ekspertı, demokrati kendi mesele sıfatı bir adlarının tartışı. Yani suverenitetke tahtı. Kendi mesele sıfatı biz iktisadi, globalleşim, mesela kayısı neye kiradı diyende bu globalleşimin şekillerine kiradı diyende mesela bana iktisadi globalleşim, siyasi globalleşim, globalleşim, umman, muammolar diyende bana açtığımız gibi o eğitiz, geofandlik, ekolog faaliyet, açarçılık, savaşsızlık, notuşluk, kayısı ki biz arayı oradan takip edelim. Kendi mesele telosferenin globallaşıyor. Makkuravi cerevenlerinin globallaşıyor. İçtimai madeni globallaşıyor. Bu mesela her mesele globallaşının şekilleri sinsansiye kırarlar. Şimdi sınavdaki globallaşı barca sorulardan globallaşının asasını teşkil ederler. Bugün günde sınavdaki globallaşı birinciden halkara hücreli alakalarıyla barca memleketlerini tatırlardır. Bari? Hücreli şeyleri bugün günde hemen davetli müzikal makriyatı karanlık geldi bilirdi. İkinci mesele bunda alakalarıyla türlü davetlerinin tatış derecesi birbirinden sıfat derecesinde fark buladı. İkinci mesele kompüter teknikası ve elektron telekomünikasyonun rivojı, tezkor transportning tarqalib qilishi barcha mintaqalarni bir-biriga ko'proq yaqinlashtiradi. Mana shu ma'noda biz aytishimiz mumkin, bundan 20-30 yil oldingi Samarqand yoki Buxoroga borish masalasi bir kechada kunduz yurish kerak. Bugun 2-3 soatda yetib olamiz. Bu ham o'sha fan yutuqlari asosida rivojlanishning umuman mana globallashuv natijalaridan bittasi. Iqtisodiy globallashuv davri qat topganini ko'rsatuvchi omillardan biri ishlab chiqarish savdo bank faoliyatining umuman chegara bilmasligi. Bu masalada bugun biz aytishimiz mumkinki, oddiy misol qilib, masalan, O'zbekiston sharoitida bugun xodim kassada ochib turmaydi, navbatda turmaydi, plastik kartalar orqali u nima qilyapti? O'sha bank tizimidagi yangilik sifatida nimadir buni tezda o'zini hisobiga tushganligini u biladi va o'shani nimaydi savdo sarflariga borib bemaqul. Bu butun jahonda allaqachon o'z isbotini topgan usul sifatida. Iqtisodiyotdagi globallashuv yana bir jihati nafaqat iqtisodiy aloqalarning uzviyligi, balki iqtisodiy muammolarning ham globallashuvda namoyon bo'ladi. Boshqacha aytganda alohida olingan mamlakatlar bu faqatgina bunga emas, balki muammolar ham paydo bo'lishi mumkin. Qarang, bu yerda muammolar ham bor o'ziga yarasha. Bu muammolar haligi globallashuvni yanada kengroq amalga oshirishga majbur. Endi xomashyoning erishmasligi, resurslarning cheklanganligi, atrof muhitning ifloslanishi, aholi sonining tez o'sishi va ehtiyojni qondirish muammolari bu hammasi nimaydi? O'sha globallashuvning oqibati sifatida ko'rish kerak. Keyingi masala sifatida biz bir narsaga alohida ahamiyat berishimiz kerak. Bu ijtimoiy madaniy globallashuv. Bugungi kunda Birlashgan Arab Respublikasidagi 828 metrlik burj-Dubay osmonlar dunyodagi eng baland inshoot hisoblanadi. Ammo Yaponiyaning bugungi kunda o'sha rejalashtirayotgan osmon o'par shunaqa bir shaharchasi bunyod etilishi kerakki, bu yerda qariyb 1 million aholi yashash mumkin va o'sha nimadan chiqmasdan barcha ishlarni amalga oshirish kerak. U yerda o'ziga yarasha daryolari, o'ziga yarasha dam olish zonalari, o'ziga yarasha kinoteatrlar, stadion va barcha o'sha muhayyo. Ya'ni inson bugungi kunda o'sha uyda turib ishlarni bajarish xususiyatiga ega bo'lgan bir omilga ega bo'ladi. Endi bir narsani yana qayd etishimiz kerak. Ya'ni inson borgan sari nima edi? O'sha tabiat qonunlariga bo'ysunmasdan o'z qonunlarini amalga oshirgan. Lekin biz bilamizki, falsafada tabiat qonunlari jamiyat qonunlarini boshqaradi. Buni ham esdan chiqarmasligimiz kerak. Endi
bir masalaga alohida to'xtashga harakat qilamiz. Bu nimada? Makuravi poligon tushunchasi, makuravi immunitet va makuravi profilaktika tushunchalari. Endi makuravi poligon deganda biz bu qanaqa bu poligon o'zi harbiy atama. Lekin makuravi poligon deganda biz odamlar va ularning qalbi organini egallashga qaratilgan turli g'oyalarning sinov maydoni. Va bugungi kunda dünyada bir nechta shunaqa sinov maydonlari mavjud. Buni Suriyada bilishimiz mumkin. Yoki o'sha arab mamlakatlarida alohida-alohida olganda hammasi ko'rishimiz mumkin. Yoki mana bugungi kunda qo'shnimiz Afg'onistondagi kerak bo'lsa mana Turkiyada va buni ko'plab misollar keltirish mumkin. Qaysi u yerda inson ongi va tafakkuriga nimadir hujum amalga oshirilayotganligi. Keyingi masala hozirgi davr g'oyaviy qarama-qarshiliklarni murakkab olgan bir davrda prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning gapiga qaraganda kechagi mafkura bugungi mafkuraga to'g'ri kelmasligi mumkin. Shuning uchun biz eng avvalo insonning ongi va uning ma'naviyatini shakllantirishga harakat qilishimiz kerak. Chunki prezidentimizning ta'rifi bo'yicha ma'rifat yo'q joyda rivojlanish bo'lmaydi. Mana bugun biz o'sha qabul qilgan 2017-2020 yillarga mo'ljallangan O'zbekiston rivojlanish strategiyasi albatta bu narsaga alohida o'rin bergan. Endi makuravi immunitet. Bir qarashda immunitet so'zi bu nimaydi? Insonda qaysi bir kasallikka qarshi tura olish. Agar bir qarasak, har bir tug'ilgan chaqaloq u emlanadi. Qaysidir emlangan chaqaloq qizamiqqa yoki chechakka qarshi tura oladigan bir xususiyatga ega bo'ladi. Lekin bugun bir qaror yoki farmoyish bilan butun aholimizni nimada o'sha immunitetni ko'tarish mumkin emas. Immunitet albatta immunitet albatta makuravi immunitet bir asosda shakllanadi. Unga qisqa bir ta'rif bersak, mana biz keltirganmiz, agar mumkin bo'lsa, bizni makuravi immunitet lotincha immunitetis. Biror narsadan ozod etish, doimga qarshi turish bir ma'nosini bildirsa, shaxs, ijtimoiy guruh, millat, jamiyat turli zararli g'oyaviy ta'sirlardan himoyalashga xizmat qiluvchi tizim deymiz. Ana bu tizimni shakllantirish uchun biz bugun respublikamizda oddiy oilada, bog'chada, maktabda, kollej, litsey, oliy o'quvlar va ish joylarida buni mustaqil ravishda nimadir olish zarur bo'ladi. Endi makuravi immunitetning o'ziga xos xususiyatlari sifati quyidagilarga ajratish mumkin. Birinchidan, insonning umumiy immunitet tizimi tug'ma bo'lsa, makuravi immunitet shakllantirib boriladi. Qarang, qaysidir bir chaqaloq tug'ilgandan e'tiboran unda qaysidir kasallikka qarshi immunitet bo'lishi mumkin. Yoki agar immunitet bo'lmasa, unga qaysidir nimaydi meditsina xodimlari tomonidan ozgina bo'lsa-da yordam beriladi va u nimaydi o'zining sog'lig'ini tiklash uchun immunitet nimaydi shakllantiriladi. Lekin insonning makuravi immuniteti yillar davomida shakllanib boradi. Keyingi ikkinchi masala, u har bir avlod uchun alohida xususiyatga ega bo'ladi. Mana bugungi O'zbekiston mustaqil O'zbekistonimizning o'sha makuravi immunitetni shakllantirishda biz bugun O'zbekistonni oldiga qo'ygan masalasini hal qilishda bizning fuqarolarimiz qanaqa shaklda o'sha o'zida immunitet shakllantirishni bilib olishlari eng muhim narsa deyiladi. Keyingi masala, immunitet tizimi shakllanadigan jamiyatda makuravi daxsizlik ta'minlanadi. Ya'ni inson o'sha makuravi daxsizlikka nimadir mustahkam zamin tayyorlagan bo'ladi. Keyingi masala sifatida tizimning ikkinchi asosiy elementi ana shunday ilg'or bilimlar zamirida shakllanadi. Baholar, qadriyatlar va tizimidir. Ya'ni inson albatta har bir inson qaysi bir davlat yoki muayyan bir davlatda yashayotgan bo'lsa, u birinchidan o'sha davlatning, xalqning, jamiyatning tarixini yaxshilashi kerak. O'sha bilganda unda nimaydi? O'ziga xos immunitet shakllanadi. Yana unda g'urur tushunchasi bo'ladi. Yoki din to'g'risida kelganimizda, agarda din tarixini yaxshi bilmasak, biz o'sha dinning mohiyatini tushunmaymiz. Biz
Jay açıklamız, Respublikanız Prezidenti ötken yılı Buhar'da borganda 7-1'ni açış marasında bize bir yakışı varını işletti. Yani halkımız, yaş üspiretken avlatını din tarihine örgütçimiz gerek. Bakın ki o din tarihini yakışı bilse, onun muhakiyetini yakışı düşünüldü. Biz maşaya Allah'a da uygun verişimiz gerek. Yani ki mesela, biz bunu devam ettirken halde bunu yana ko'p keltirishimiz mumkin. O'sha din tarixini o'rgatayotganimizda albatta biz büyük allomalarning bizga qoldirgan katta bir tarixiy o'sha hujjatlar asosida ta'sirlangan merosini yaxshi o'rganishimiz kerak. Mana bugungi kunda biz juda ham yaxshi bir an'anaga ega bo'ldik. Ya'ni bizga katta imkoniyat tug'ildi. O'sha islom dini Arabistan'da payda bulan bize bunu şekillendirişe hizmet edilen büyük ajdatlarımız Al-Buhari'den tartıp bugün geçe bölgen alim ulamalarımızın biri etken, bizge biri etken uşa tarihi hüccetlerine asaslanıp yaşlarımızda bu bilimli rivojlantirişimiz zarur oladı. Keyingi mesele sıfatta biz yine bir mesele Allah'ı da tutarışımız gerek. Tarım ve tarbiye, tarım ve taşkot tizimi sağlam. Mağburana umman rivojlantirishda en muhim nimadir rol o'ynash kerak. Bu masalaga ham alohida o'rin tutgan holda men bugun uzoqdan ta'lim olayotgan yoshlarimizga milliy g'oya O'zbekistonning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish strategiyasi fanidan ma'ruzalar matni to'plamini men tavsiya qilmoqchiman talabalarimizga. Bu men tomonidan chop etilgan bir o'quv qo'llanma sifatida bunda butun men yuqorida aytgan fikrlar o'z isbotini topgan. Men bugungi mavzumizni yakunlab barcha ta'tilda bo'lgan yoshlarimizga sog'lik-salomatlik tilayman. Men respublikamiz hukumati va prezidentimiz tomonidan chiqarilgan bugungi osoyishtalik to'g'risidagi farmonlari, qarorlarini mutadil ravishda bajarishga hammamizga kuch-quvvat tilab bugungi kun, bugungi darsimizga yaqin yetamiz.